Assalomu alaykum. Biz kuzatib turgan obunachilarimiz, 2025-yil 22-noyabrda assortiment ko'chatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana, ko'rishlaring mumkin holatini. Bu ko'chatimiz olma, navi Pink Lady, o'sha mashhur dekabrgacha bandada turadigan olmadan. Bu olmamiz gala bo'ladi. Yozgi olmalar safiga kiradi. Ko'chatlarimiz свежий, ko'chirilmagan. Kimga kerak bo'lsa, заказ larga свежий ko'chirib beramiz. Bu ko'chatimiz o'rik ko'chati bo'ladi. Navi Vanderkot, ham ertaki, ham qoqi bo'ladi. Shirin, bozorbop, serhosil o'riklardan biri hisoblanadi. Shaftolilarimiz ham assortiment, Fantaziya, Big Ben degan navlaridan va boshqa navlari ham bor, ko'rishlaring mumkin. Noklarimiz ham 5-6 xil navlaridan bor, ko'rishlaring mumkin. Yozgi noklar, kuzgi noklar, mana holatlari. Mana, ko'chirilmagan, свежий turibdi. Kimga nechta kerak bo'lsa, jo'natib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rsatib o'tayotgan ko'chatimiz gilos bo'ladi. Валовой сердце va boshqa navlaridan ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mehnatlarga bitta-bitta like bosib, mevali ko'chatga qiziqadigan do'stlaringga videoni ulashib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishni davom etinglar.